Qatdan topaman shunaqa modellarni. Jigar. Yomon chiroyli shuni orqasi, jigar. Voy, hoji aka, bundan kattasini sizga topolmadim. Keling, so'rayinchi. Bosib yuborasizlarmi deyman. Like bosib qo'ying, jigar. Ya, assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi, tuzukmisiz? Nima deyapti bu uy? Bu uy ham emas, anavrog'i yaqin qadrdonimizni bog'lariga qilayotgan ofisi. Perodan ko'ryapsizmi? Bu yoqda kanal bor. Bu yog'i bog'. Qadrdonimizni solayotgan ofisi deylik. Antrazit G306 da qora grey aynaklari bilan qo'yilgan. Tepalardan ham ko'rishlar mumkin. Bir joy holatda. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Videoni to'liq holatini YouTube kanalimizda tomosha qilishlari mumkin.